Men o'zimni sevaman, menga o'zim yoqadi. Endi menga baribir, kim qanaqa boqadi? To'nim kalta va lekin yo'qdan ko'ra shukr bor. Bu dunyoda hech odam emas mendek baxtiyor. Gap ishitsam jilmayib, kalta kesam kulaman. Chap yuzimga urishsa, o'ngin titib turaman. Yurak degan qabrga armonimni ko'nganman va ustida bolamga o'yin tushib berganman. Har tong qarab oynaga deyman, mening g'amim yo'q. Men sog'lomman, men zo'rman, tashvishim yo'q, kamim yo'q. G'animlarim bor, lekin men ulardan qarz emas. Hech qaysisi jonimni tikishimga arzimas. Xomush bular ba'zilar sochin oqin sanashib, menga esa turibdi ajillar ham yarashib. Tikan tikan gul terdim har narsa o'z holicha. Azizlarim dunyoni qabul qiling boricha. Oson yashay desangiz, maslahatim olvoling. O'zingizni osgina jinnilikka solvoling. Yashashga emas bizni imtihonga tashlab tur. Pirim o'sha kovushsiz devona yemashrabdir. Ko'ylagimni so'rashsa, to'nimni ham beraman. Tikanlarni ichidan gullolalar teraman. G'am so'zidan o'zimga shodlik so'zin yasayman. Men shunaqa o'zimni xursand qilib yashayman.